Salom do'stlar, sizlar bilan men o'sha Lord Christmas do'stlar. Bugungi videoda biz Alex modini Minecraftga qo'shib o'ynayapmiz. Mana ko'rishlaring uchun mana negrali bunaqa narsa qo'shiladi. Mana bunaqa negralilar qo'shiladi. Videoni ko'pi yozilmay qolibdi do'stlar. Mana qaranglar, qanaqa kuchayib ketdik. Mana bunaqa temirlilarga kuchayib ketdik уже do'stlar. Lekin yozilmay qolibdi-da. Eng yomoni shu bo'ldi do'stlar. Ot temirligi otyapti. Mana do'stlar. Temirligi kuchi bo'ldi, щит lar yasadik. Lekin video yozilmay qolibdi. Shuning uchun uzr do'stlar. Mana bunaqa qora daraxtlar bor. Ko'p narsalar bor, hozir sizlarga ko'rsatib chiqaman. Bu yoqda aytgan menga 29 tamida narsa qo'shilgan ekan. Ikkita narsani ko'rdilaring. Boyagi nomi nima edi? Ani nomi sher bilan qo'ng'izchani. Ikki ayiqcha bor, mana ayiqcha. Ha, ko'rsam ayiqchani. Ayiqcha qani? Ye. Nima uryapti unga? Mana ayiqcha, uchinchi narsa. Nima bu? Короче, bu qora zombi, короче, qora sher, anu bir bolalar qo'shilgan mollarda anuvlari negralik bo'lib qolgan, deski bo'lib qolgan yotoqni qaranglar. Nima bu? Ko'rasizlarmi? Nima qo'shilgan bu? Bilmayman. Bir bolalar qo'shilganda, короче, mana qaranglar, ko'rsataman. Qaranglar. Qaranglar. Mana. Bu oddiy narsalar, verstak qo'ydi. Mana verstak, qani verstak, mana verstak. Keyin bitta olmosam topdim. Qo'yamiz. Mana. Mana bular oddiy narsa. Lekin sal pastga tushirsak, hozir pastga tushiraylik-da. Ye, yo mana. Mana buni qaranglar, nima bu? Vaksinami bu, nima bu? Keyin yangi qo'shilgan narsalar ham bor. Hozir ko'rsatib chiqaman sekin. Qo'tyapti Minecraft, mozuk ko'tara olmayapti. Asal bor ekan. O'zi asaldan bor Minecraftda. Короче, shunaqa g'alati-g'alati narsalar qo'shib tashlagan. Suyaklarmi, tovuqlarmi, kreativ ko'rsataman sizlarga. Kreativ o'tib olay. Bugungi maqsad sizlarga hamma narsani ko'rsatib chiqish. Mana. Manadan ko'radik. Mana nima mana ular? Chichqonlarmi mana nima mana nima mana? Mana nima? Mana nima? Mana nima? Buni qaysidir bitta hayvonni o'ldirdim, tushdi, pishirib oldim keyin. Krevetkalar qo'shilgan. Nima bu? Asal teshilib yotibdi. Pishloq qo'shilibdi. Bunaqa narsa, kokos qo'shilgan. Suyak qo'shilibdi temirdan. Ani ukam aytyapti, mana bu narsani olsangiz boqasiz deydi. Bu tishi deyapman-da, sharkda tishi-ku bu mana. Sharkda tishi. Ko'rasizlarmi? Даже bu yerda akula ham bor-da, akula. Oltin olaylikchi, sher boqib ko'ramiz do'stlar. Qani sher? Bir bolalar, mana uni qaranglar. Nima mana u? Temir turibdi mana. Nima mana? Ya onajon, nimalardir qo'shib tashlaganda, короче. Hozir sher boqib ko'rsataman. Survivalga o't. Bo'ldi mana. Qaranglar mana. Nimani qo'shib tashlaganman masalan? Minecraftda bormi shunaqa narsa? Qaranglar. Boya bitta narsani topib oldim, qabrga o'xshaydi. Mana sher tom topildi. Bu bolachasimi nima bu? Mana. Mana o'rgatdi уже. Okey. Voy. Aka. O keladi bu. Уже bu himoyalaydi. Ittira vazifasida bu mana. Kelishni qaranglar buni. Nima bu? Sassiqcha. Короче, endi bu kichkinachasi ekan, bolachasi ekan. Senga ovqat bersam yeysanmi? Yeysanmi? Yemayapti. Короче, ayiqchalar ham bor, bular. Пиздец narsalar bor bu yerda. Uzr so'kamagan. Yeysanmi sen ham o'rganasan? Qara akachangni olib keling, ushlasam. Qaysi biri kuchlisan ey? Day kommentga yozinglar. Qaysi biri kuchli, ayiqmi, sherning bolasimi, ayiqning bolasimi? Yo'q, yuborish kerak. Urushtirib ko'ramiz. Nimaga aktiv yo'q do'stlar? Oldin video qo'ysam уже 27 mingta, 5 mingta просмотр bo'lardi-da, ko'p obunachilar kelardi. Lekin shorts qo'ysam, lekin anular nima edi anu nomi? Hozir shorts qo'ysam 13 ta просмотр bo'lyapti. Nimaga? Uni qaranglar, nima bu? Unda video chiqmaydi do'stlar, YouTube'dan ketishi mumkin. Meni maqsadim do'stlar 5000, 4000 ta obunachi yig'ish. Yig'olmaymiz deb yig'olmayotganga o'xshaymiz do'stlar. Men qachon 5000 ta, 4000 ta obunachi yig'sam o'z yuzimni ko'rsataman. Shuning uchun давай qiziqayotganlar bo'lsa. Meni qanchadan beri kuzatayotgan odamlar tushunadi. Shercha buyoqqa qochib ketib qolma. Ey do'stlar, grip bo'lyapman, lekin sizlarga ham video ko'rsa mana shular deb chiqaryapman. Bitta videom bor mana shu bo'lsa. Shuni ham давай 100 ta komment, hech bo'lmasa 100 ta просмотр qilinglar. Yoki hech bo'lmasa 20 tami, 15 tami like yig'inglar, iltimos. Shortsimgami, videomgami farqi yo'q. Keyin men sizlarga modlar qo'shib o'ynayman. Qaranglar, artefaktni bitta videocha qo'ydi. Bitta videocha qo'ysa 24 minut qo'ygan, уже 66 mingta просмотр. Yana ham shunaqa modlar qo'shib o'ynayman. Faqat bo'lmaydi menga. Uncha просмотр. Shercha qani? Shercham qolib ketdi. Manomidi shercha? Katta bo'lib ketdimi? Ya seni bo'qib olaman endi bratishga. O'l, yur. Mana uni ham bo'qib olaman. Bu yoqqa. Ko'rdilaringmi? 28 ta narsa qo'yishgan. Buyoqqa qochib ketma, qochib ketma bu yoqqa. Qayerga ketyapsan? Bo'ldi, ikkalangni bo'qib ol. Ikkalang, ikkalang. Ikkita kachuklar. Sherda ana ayiqni ham boqib olsa bo'ladi, asal bilan faqat asal. Sizlarga hali ko'p narsa ko'rsataman deb degan umiddaman. Agar ko'rsatmayishga ulgurmasam, ikkinchi qism chiqishi mumkin do'stlar. Uni ham ko'ringlar. Agar chiqarsamda, agar ulgursam hozir 10 minut ichida 2 minut qolibdi, 2 minutda ulgursam ko'rsatishga 4 ta narsa bo'ldi va uy bilan ha, 4 ta bo'ldi. Ayiq bolasi, sher bolasi, sher, boy uy, ayiqni o'zi. Ayiq ko'rsatmadimmi sizlarga? Ko'rsatay. Ana anaqa narsa ham qo'shilgan. Kokos daraxti. 5 ta narsa. Короче, mana ko'rdilar? Kokos daraxti. Bir bolalar qo'yib tashlagan akulalar ham bor, hozir suvga tushib ko'rsatishga harakat qilaman. Faqat uni to'poylar yo'qolib qoladi. Mayli, endi o'tirib beratishga. Sit. Xayr. Sit, o'tir. Xayr, bo'pti, bratishkalar, o'tirlaring, ikkalang bir-biriga qarab. Men akula topgan o'g'a. Ushamiz akulani. Ukam oldin o'ynagan ekan, aytyapti, akulani o'ldirish qiyin deyapti. Agar o'lib qolsangiz, omin, Allohu akbar bo'lasiz. Yo, men taslim bo'lmayman, obunachilarimga ko'rsataman degan uchun mana akulani qidiryapman sizlarga. Agar mendan boshqasi bo'lganda, akulani ham aytmasdi даже. Keyingi safar qaysi shader qo'shaymi, чёткий, mana bunaqa shader qo'shaymi, чёткий roq, нормальный roq yoki horror mod qo'shaymi, horror. Qaysi biri? Kommentga yozinglar. Kim ko'p ovoz yig'sa, o'shanga yozamiz. Ya qo'shaman mod. Buni nima endi? Ana o'rtasida turibdi. Ana. Nima bu, бля? Nima bu? Nima bu? Nima bu, do'stlar? Sizlarga nima bu? Minecraftda ko'rganmisizlar biror marta bunaqa narsani? Bir 6 ta narsa bo'ldi. He. Ulgurmaymiz. Уже do'stlar, 11 minut bo'lib ketdi. Mayli, sizlar uchun 12 minut qilaman. Shu bilan xayrlashamiz, do'stlar. Давай. Mana bunaqa, mana baliqchalar, mana ko'rasizlarmi? Yangicha baliqcha 7 ta bo'ldi. Keyin yana ko'p narsalar bor. Sizlarga akulani topib ko'rsatishim kerak edi. Boya akulan bolasi, boy baliq. Bo'pti, короче, do'stlar, hammaga xayr. Sizlar bilan men Lord Christmas bo'ldi. Bugungi videoda sizlar bilan ko'rishganimdan nihoyatda xursandman. Iltimos, obuna bo'linglar, tezroq 450 mingta bo'laylik. FO 450 mingta deb. Ko'rasizlarmi, aytib yuboray buni. Nimani u? Sizlar uchun bo'pti, borib beraman. Mana yana bitta narsa qo'shib tashlagan, ey. Mana. Ha, bu mana u kema. Port kema. Oy, onajon. Bo'pti, xayr hammaga, do'stlar. Sizlar bilan men o'sha Lord Christmas bo'ldi. Obuna bo'linglar, iltimos. 4500 ta bo'laylik, oz qolibdi-ku. Men 3500 tada, короче. Qachon men 4000 ta bo'lsam, o'z yuzimni ko'rsatib, mana shunaqa videolar olaman. Bo'pti, hammaga xayr.